bismillahir rohmanir rohiym habaru kana kanani xabari valashiru nau musmiron min kanal bustan musmiran habara kana o'ninchi nas o'rni musmiran meva qiluvchi labziga o'xshash mana bu jumlada bog' meva qiluvchi bo'ldi va uni kanani xabari deb ismlanadiyaqou

yuqorida o'tgan asbaha shajar shajariqan daraxt barg chiqaruvchi bo'ldi asbaha afol noqisa shajar ismi muriqan va muriqanabaru vadian havo doim moatadil bo'ldi va musmiran bog' meva qiluvchi bo'ldi va halumma jarran mana shunday davom ettiring va ismu inna innaning ismi val hadi ashara nahu al bustana min bo'stana mi inal bo'stana min inna 11 birinchi nasb o'rni bo'ston bog' lafziga o'xshash mana bu jumlada albatta bog' meva qiluvchidir deganda va bunda ismni innani ismi deb ismlanadi y harfi inna ismani inna harfidan keyin ikki ism keladi va avvaluhuma mansubun yusanma isma inna ulardan birinchisi nasb o'qilgandir uni innani ismi deb ismlanadi va sani marfun yusanma habaroha ikkinchisi raf o'qilgandir uni o'shani innani xabari deb ismlanadi mana shuning uchun birinchi ismni mansub nasb o'rinlaridan deb hisoblanadi innaga o'xshagan harflar u bilan birga ismni raf o'rinlaridan 6 o'rinda zikr qilingan hariflardir

misqolun bu mubtado zahaban bundan tamyiz arafa u xabar qiymatan tamyiz arfaudan minrit bu jori majjun nuhasan bu tamyiz ratildan agar tolib g'ayrat qilsa kichkina holatida mo'tabar bo'ladi katta bo'lganda izo harpishart

tolibal alyai izo bo'ib turib munodo nasib qilinyapti la taftao noqisa anta zamir ismi mujiddan uning xabarii har bir narsa berishlik bilan ozayadi faqatgina ilm ozaymaydi bunda yanqosu fe'l muzori kulli shay'in izofa bo'lib turib buning bil infaqi jar majrur illa istisno ilmi mustasno nasb o'qilyapti la bariashab bulut doim bir biriga aralashuvchi bo'ldi la bariha as sahabu ismi raf o'qilyapti mutarokiman bu xabari nasb shamollar doim turli bo'ldi valazalat aol noqsa arriyahu ismi muhtalifatan xabari nasb bo'lyapti vaayal java muatadiul yavma koshkeydi havo bugun mo'atadil bo'lsa deganda laytau mushabbaha al javva uni ismi nasb o'qilyapti muatadilun uni xabari raf al yavma zarf alanatu tahda jannat onalarning oyoqlarini ostida al jannatu mubtado raf o'qilyapti tahdal aqdami izofa bo'lib bu zarf aqdami umahati bu ham izofa indal imtihani yukramul maru yuhanu imtihon paytida inson hurmat qilinadi yoki xo'rlanadi indal imtihani izofa buni zarf mafulinfi o'rnida yukramul maru yukramu majhul fe'l al maru noibi foli av bu ham otifa yoxonu majhul fe'l berkilgan ko'rinmas zamiri noibi foil